Assalomu alaykum. Abu Sakidan Bilol Muhammad. Inshaalloh bundan bu yog'iga biznes haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Ha, eshitdim, ko'pchilik aytishim mumkin. Ey ukam, sen qo'lingda aql o'rgatmagan deb. Yo'q, xohlardimki, o'zbeklar Rossiyaga ishlagani emas, balki aksari biznes qilgani kelishini ich-ichimdan xohlardim. Bu imkoniyatdan boshqa millat vakillari bizdan ko'ra ko'proq foydalanishadi. Misol uchun ozarbayjonliklar va armanlar va hokazo. Qaysi 24 soat magazinga kirmang, xo'jayini ozarbayjonlik. Qaysi restoran yoki kafelarga kirmang, arablarniki. To'xta, sen orqada qolib ketibsan deb ba'zi bir millatchi vatandoshlarim barmoq bilan bizni o'zbek biznesmenlarini sanab berishi mumkin. Topib olgan Alisher Usmonov va yana kimlardir, men ismini ham bilmayman. Gapni qisqasi, hammasini boshdan boshlash kerak. Biz kim edik, kimga aylanib qolyapmiz? Ha, aytgancha, og'iz ko'pitirib, bizdan Amir Temur chiqqan, Alisher Navoiy, Bobur, sen nima deyapsan, deydiganlar ashincha. Bir maqolni to'g'ri aytilgandan juda qo'rqaman. Alovdan cho'q qoladi. Ha, endi o'zingizga kelyapsiz. Ancha kibr bosib qopti bizni. Bo'yni o'g'liga o'xshab, uning otasi o'lgandan keyin bechora yetimcha otasining davrida kayfu safo qilib yurgan, o'qimagan yoki bir ishini uchun ushlamagan. Bu holat otasidan keyin uzoq bilan 2 yil yoki 5 yil ketdi. Keyingi ahvoli zo'rg'a kun ko'radigan insonga o'xshab qoladi. Bizning bobolarimiz o'tib ketishganiga 300-400 yil bo'libdi. Gapirsa gap ko'p. Mavzudan chiqib ketmaylik. Mavzu kuchli va zaif pozitsiya. Kuchli va zaif pozitsiya. Hozir sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lgan tayanch ko'nikma kuchli pozitsiyada bo'lish deb nomlanadi. Kuchli pozitsiyada bo'lish degani biror bir insonga moslashib qolmaslik degani. Aksincha kimdir sizga qarab moslashishi lozim degani. Ya'ni siz uchun kimlardir ko'proq kerak bo'lishi emas, balki siz kimlargadir ko'proq kerak bo'lishingiz lozim degan. Masalan, siz magazinda sotuvchi bo'lib ishlaysiz. Sizning boshlig'ingiz bor. Siz o'z ishingizga yaxshi yondashmaysiz. Ya'ni ishingizni qo'l ichida qilasiz va mas'uliyatsizsiz. Boshlig'ingiz ishdan olishdan qo'rqib ishlaysiz. Bu sizning kuchsiz pozitsiyada ekanligingizdan dalolat qiladi. Kuchli pozitsiya siz o'z ishingizni sevasiz va mas'uliyatlisiz va sizsiz ish to'xtab qoladi. Siz boshqa ishchilar orasida yaqqol ajralib turasiz. Boshlig'ingiz ishdan olishidan umuman xavfsiramaysiz. Demak, siz kuchli pozitsiyadasiz. Sizda o'sish bor. Kimni qo'lida ishlashingizdan qat'i nazar, sizga buyurilgan ishni o'z ishingiz deya a'lo darajada bajara olmas ekansiz, hech qachon o'smaysiz. O'z biznesingiz bo'lmaydi. Yoki martabangiz o'smaydi. Masalan, bir firmada yuk tashuvchi bo'lib ishlaysiz. Agar o'z ishingizni a'lo darajada bajarsangiz, martabangiz o'sib, asta-asta sekin direktor lavozimiga yetasiz. Bunga misollar juda ko'p. Sukut asosida. Ushbu pozitsiya yuz berayotgan jarayonni ishonch bilan nazorat qilayotganingizni anglatadi. Ya'ni ayni damda sodir bo'layotgan jarayonni o'zingiz to'liq nazoratga olganingizni bildiradi. Mazkur pozitsiyaga nima ta'sir ko'rsatishi mumkin? Birinchi o'rinda natija ta'sir ko'rsatadi. Agar atrofdagilar sizni har qanday holatda ham natija ko'rsata olishingizni sezib qolsa, aynan mana shu jihat shubhasiz sizning kuchli pozitsiyada turganingizni anglatadi. Demak, sizning natijangiz kerak bo'lsa, agar siz kerak bo'lsangiz, u holda boshqalar sizning qoidalaringiz bo'yicha o'ynashga tayyor bo'lishadi. Bundan keyingi masala bu siz ushbu shartlarni qabul qilishingizda emas, balki bunday shartlarni bevosita o'zingiz belgilashingiz haqida boradi. Ikkinchi o'rinda maqom. Agar o'zingizni maqomingiz bo'lsa yoki kimningdir maqomi sizniki bilan bog'liq bo'lsa, misol uchun otangiz Gazprom kompaniyasining vitse-prezidenti bo'lsa va atrofdagilar buning unchalik ham ahamiyati yo'q ekanligini ta'kidlashsa,
bunga aslo e'tibor bermang. Negaki bu juda ahamiyatli, hatto o'ta ahamiyatlidir. 3-o'rinda tashqi ko'rinish turadi. Agar inson ko'rkam bo'lsa va chiroyli kiyinib olgan bo'lsa, u holda uning mavqei ancha oshib ketadi. 4-o'rinda o'ziga xoslik. O'ziga xoslik ko'nikmalar, o'ziga xos bilimlar va o'ziga xos qobiliyatlar. Agar siz haqiqatdan ham zo'r mutaxassis bo'lsangiz, u holda kompaniyalar sizni ishga olish uchun o'zaro jang qiladi. Agar xodim o'ziga xos vakolat, bilim, tajribaga ega bo'lsa, u holda ushbu inson juda osonlik bilan o'ziga ish topishi mumkinligini bir zumda anglab yetadi. Va agar fakt nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, kompaniya u uchun emas, balki u kompaniyaga ko'proq kerak bo'ladi. 5-o'rinda ichki holat turadi. Shijoatli, quvnoq, yaxshi kayfiyat va yaxshi holatdagi ochiq inson Batfeel Holland to'ygan, charchagan insondan ko'ra doimo yuqori mavqega ega bo'ladi. 6-o'rinda ijtimoiy jamg'arma. Ijtimoiy jamg'arma bu sizning munosabatlaringiz, siz qayerda ishlaganligingiz, kimlarni tanishligingiz, ayni damda qayerda ishlayotganingiz, loyihalaringizning tajribasi, portfolio va ustiga ustak agar bu jarangdor maqomli ismlar bilan bog'liq bo'lsa. Rossiya Federatsiyasida yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Azizlar, ajoyib aksiya 2018-yilning eng zo'r telefoni. Rossiya bo'yicha eng arzon narxlarda taklif qilamiz. Bunday narxga hech qayerdan topa olmasligingiz aniq. Aksiya vaqti chegaralangan. Tugab ketmasdan buyurtma bering. Va ularga oid narxlar bilan esa abusahi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostida ham topishingiz mumkin. Abusahi magazini ishonchli tanlovingiz garovi.